Assalomu alaykum. Men Sulaymonov Jo'rabek, Surxondaryo viloyatidanman. Hozirda Data o'quv markazida kompyuter kurslarini o'rganib boraman. Datani tanlashimdan maqsad hozirgi axborot texnologiyalari rivojlangan davrda men ham shu axborot texnologiyalarini yaxshi o'rgangan malakali kadr bo'lib yetishmoqchiman. Jamoadoshlarim bilan munosabatlarimiz juda yaxshi darajada. O'qituvchimiz bizga o'zini bilimlarini o'zi bilgan darajada juda yaxshi yetkazib beryapti. O'quv kurslari, sharoitlar hamma narsa juda yaxshi a'lo darajada. Darsdan bo'sh vaqtlarimda odatda sport bilan shug'ullanishga harakat qilaman. Ko'proq vaqtim shu sport zalida, sport majmualarida o'tkazaman vaqtlarimni. Va televizor ko'rib, manaviy dam hordiq olishni yaxshi ko'raman. Kelajakdagi maqsadlarim bu yerda Urganch davlat universitetini tamomlagandan keyin Toshkent davlat yuridik institutiga magistratura yo'nalishiga o'qishga kirmoqchiman. Huquq yo'nalishi bo'yicha yurist bo'lish niyatidaman. Toshkent davlat yuridik institutini tugatgandan keyin o'z yo'nalishim bo'yicha prokuraturada ishlash niyatidaman. Kelajakda xudo xolasa shu vatanimiz ravnaqiga qo'ldan kelgancha hissa qo'shish niyatidaman. Jamoamizdagi yoshi mendan katta va kichik bo'lgan guruhdoshlarim axborot texnologiya sohasida mendan ko'p ma'lumotlarni bilishlari va men ham harakat qilamanki, ulardan qolmaslikka va ular kabi ko'proq ma'lumotlarni o'rganishga harakat qilaman. Men maslahat bergan bo'lardim hammaga shu axborot texnologiyalarini o'rganishlikni va unga chuqur ilmlar olishlikni undan va har kimda har qanday sinovlar oldinda kutib turadigan to'siqlar bo'ladi. Ana shu to'siqlardan sabr bilan, harakat bilan intilib o'tishlikni maslahat beraman va bu sinovlardan keyin yaxshi kunlar kelishiga ishonaman.